अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين हजरत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लमning ilohiy quvvatlarini zikr qilib shunday deydilar: mening e'tiqodim shuki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamda boshqa hech bir payg'ambarga dunyoda berilmagan ilohiy quvvat bor edi. Islomning rivojlanish siri ham shuki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning tortish quvvatlari o'ta kuchli edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning gaplarida shu qadar ta'sir bor ediki, ularni eshitgan har bir kishi u zot sallallohu alayhi vasallamga mahliyo bo'lib qolar edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kimlarni tortgan bo'lsalar, ularni poklab qo'ydilar. U zot alayhissalom payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'z sahobalarida qanaqa o'zgarishlarni shakllantirganlar, buni bayon qilib shunday deydilar: biz sahobalarning ahvoliga qarasak, ular orasida hech kim yolg'on gapirguvchi topilmaydi. Holbuki arablarning dastlabki ahvollariga nazar tashlasak, ular eng yomon ahvolga tushganlari ko'rinadi. Ular butparastlikka berilgan edilar. Yetimlarning mol-mulklarini bosib olish va har qanday yomonliklarni qo'rqmay, taf tortmay qilar edilar. Qaroqchilardek hayot kechirar edilar. Qisqasi, boshdan oyoq najosatga g'arq bo'lib ketgan edilar. Ammo payg'ambar sallallohu alayhi vasallam boshqa qavmlarda uchramaydigan inqilobni ularda paydo qildilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning faqat bu mo'jizalari shu qadar buyukki, dunyo ko'zlarini ochishga kifoyadir. Hazrat Masih Maud alayhissalom davom etib shunday deydilar: yakka bir kishini isloh qilish o'ta qiyin. Biroq bu yerda bir qavm tayyorlandi. Ular o'z iymonlari va ixloslarining shunday namunalarini ko'rsatdilarki, bu haqqoniyat uchun qo'y ichkilar singari so'yildilar. Darhaqiqat, ular yerlik bo'lmay, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ta'lim, hidoyat va ta'sirchan nasihatlari ularni samoviy kishilarga aylantirib qo'ygandi. Ularda ilohiy sifatlar yuz bergan edi. Ushbu namunani biz islom namunasi sifatida dunyo oldiga taqdim etamiz. U zot alayhissalom yana davom etib shunday deydilar:
ana shu islom va hidoyat uchun u zot sababchi edilar. alloh taolo bashora sifatida payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga Muhammad deb ism qo'ygan. Shu sababdan u zot yerda maqtalgan. Zero u zot yerni tinchlik, murosasozlik, fazilatli axloqlar va ezgulik bilan to'ldirib yubordilar. Biz bugun ham shu narsani kuzatamizki, adolatparvar kishilar payg'ambar sallallohu alayhi vasallam nihoyatda johil, savodsiz, najosatga botib ketgan kishilarni ziyoli va xudoli insonlarga aylantirib yuborganlarini tan olmay qo'ymaydilar. Bir necha yil muqaddam bir yahudiy olim men bilan uchrashgani kelgan edi. U shunday dedi: yahudiylarga Masjid-i Aqsoga kirish mumkin emas. Men u yerga borib barchasini ko'rib kelganman. U ko'rib kelgan taassurot uzun. Nima bo'lganda ham u shunday deydi: men bir necha marta u yerga bordim. Nazoratchi kishi mening musulmon emasligimdan shubhalandi. Men har safar o'zimning musulmon ekanligimni bildirish uchun qandaydir gapni aytar edim. Hattoki men u yerdagi nazoratchini ishontirish uchun La ilaha illalloh Muhammadur Rasulullohni ham aytdim. Qisqasi, men masjidni yaxshilab ko'rib chiqqanimdan so'ng nazoratchi menga shunday dedi: shubhasiz, siz kalima keltirdingiz. Biroq men hali ham sizning musulmon ekanligingizga shubha qilaman. Ko'nglim xotirjam emas. Siz masjidni ko'rib oldingiz. Endi menga haqiqatni ayting. Men unga dedim: siz to'g'ri aytyapsiz. Men musulmon emasman, yahudiyman. Gap kalima keltirish to'g'risida bo'lsa, men la ilaha illalloh, ya'ni Alloh taoladan bo'lak hech ma'bud yo'qqa ishonaman. Muhammad Alloh taolaning elchisi deb aytgan bo'lsam, unga ham ishonaman. Zero men arablar tarixini bilaman. Ularning qanaqa ahvolda ekanligidan xabardorman. Arablarning Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning da'volaridan oldingi holatini bir nabigina tuzata olar edi. Biron bir dunyoviy rahbar u holatni o'zgartira olmas edi. Shuning uchun men Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga iymon keltiramanmi yo'qmi, bunga qaramay ularni Alloh taolo tomonidan yuborilgan payg'ambar deb tushunaman. Qisqasi, u kishi dunyoparast kishi bo'lishiga qaramay payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning buyuk inqilobini tan oldi. Demak, bugun ham agar biror kishi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ilohiy quvvati bilan sahobalarda yuz bergan g'ayritabiiy o'zgarishlarga insof ko'zi bilan qarasa, u zotning haqiqatan Alloh taolaning elchisi ekanligini tan olmay qo'ymaydi. Hazrat Masih Maud alayhissalom sahobalardagi katta o'zgarishlar va ularning yuksak maqom martabasi to'g'risida shunday deydilar: sahobalar misollariga qaranglar. Darhaqiqat sahobalar misollari butun payg'ambarlar misollaridir. Alloh taolaga amal yoqadi. Ular echkilar singari o'z jonlarini qurbon qildilar. Buning misoli nubuvatning shakl shamoiliga o'xshaydi. Bu shakl shamoil Odam alayhissalom davridan beri kelmoqda. Ya'ni nubuvatning shakl shamoili, maqom martabasi va u haqidagi tasavvuri Odam alayhissalom davridan boshlab kelmoqda. Bu maqom martabani tushunmas edik. Biroq sahobalar sayqillashtirib sidq va vafo nima ekanligini ko'rsatib qo'ydilar. Sahobalar qandoq azob-uqubatda hayot kechirgan bo'lsalar, uning o'xshashi ham hech qayerda topilmaydi. Sahobalar guruhi ajoyib guruh edi. U guruh qadrlash va e'zozlashga loyiq edi. Ularning qalbi ishonch bilan to'lgan edi. Ishonch hosil bo'lganda
dastlab asta sekinlik bilan inson mol mulkini bermoqchi bo'ladi. Ishonch oshganda ishonchi bor kishi Alloh taolo uchun jon berishga ham tayyor bo'ladi. U zot alayhissalom yana bir o'rinda sahobalar fazilatini tilga olib shunday deydilar: La tulhihim tijaratun va la bay'un an zikrillah. Alloh taolo Qur'oni Karimda shunday deydi: ularni hech qanday tijorat va savdo sotiq Alloh taolani zikr etishdan g'ofil qilmaydi. U zot alayhissalom buni izohlab shunday deydilar: bu bittagina oyat sahobalar uchun yetarlidir. Ya'ni ular katta o'zgarishlarni shakllantirganlar. Inglizlar ham buning misollari hech qayerda topilmaydi deb tan olishadi. Badaviylarning botirligi va jur'atlariga inson taajjublanadi. Ular shunday erkaklardirki, ularni Alloh taolani zikr qilishdan tijorat ham, savdo sotiq ham to'sa olmaydi. Ya'ni ilohiy muhabbatda shunday kamol topganlarki, dunyo ishlari qanchalik ko'paysa ham ularning ahvoliga xalal bera olmaydi. U zot alayhissalom yana shunday deydilar: esda tutinglar, Alloh taolaning komil bandalari la tulhihim tijaratun va la bay'un an zikrillah deb marhamat qilingan bandalar bo'ladi. Ular Alloh taolo bilan haqiqiy aloqa va ishqni paydo qilganlarida undan hech ayrila olmaydilar. Bu holatni shunday tushunsak bo'ladi: masalan, birovning farzandi betob bo'lsa, u kishi qayerga bormasin, qaysi ish bilan mashg'ul bo'lmasin, uning o'y fikri faqat bola tomonga qaratilib turadi. Xuddi shunday Alloh taolo bilan haqiqiy aloqa va muhabbatda bo'ladigan kishilar har qanday ahvolda ham Alloh taolani unutmaydilar. Demak, sahoba rizvanullohi alayhim Alloh taolo bilan haqiqiy aloqa va chin ishqini paydo qilib olgan edilar. Shuning uchun ular Alloh taoladan g'ofil bo'lishlari yoki hech qanday qurbonlikdan qochish ehtimollari yo'q edi. Sahobalarning ko'pgina misollari uchraydi. Hazrat Xobob ibn Arot haqida rivoyat qilinadi. U kishining o'lim vaqti yaqinlashganda u kishi shu qadar Alloh taoladan qo'rqayotgan ediki, o'z kafanini ko'rish uchun olib keltirdi. Qarasalar, u bir nafis matodan qilingan edi. O'z qarindoshlariga shunday dedilar: shunchalik nafis mato bilan meni o'raysizlarmi? Yana yig'lab dedilar: Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning amakilari Hazrat Hamzaning kafani uchun bir kichkina mato nasib qilgan. U shunchalik qisqa ediki, oyoqlari yopilganda boshlari ochilib qolar edi. Boshlarini yopsak, oyoqlari ochilib qolar edi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ko'rsatmalari bo'yicha oyoqlari maysa bilan o'rab qo'yilgan edi. So'ngra yana nihoyatda u kishi qo'rqqan holda dedilar: menda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam davrlarida bir dinor yoki bir dirham ham bo'lmagan. Bugun payg'ambar sallallohu alayhi vasallam fayz barakasi, Alloh taolaning mukofotlari va qilingan qurbonliklarning mustajob bo'lishi sababli Alloh taolo menga shuncha boylik ato etdiki, uyimning burchagiga qo'yilgan sandiqda 40 ming dirham bor. Alloh taolo menga shuncha ko'p ato etdiki, Alloh taolo mening amallarimning mukofotini bu dunyoning o'zida berib qo'ygani va oxiratdagi hayotda ajr mukofotidan mahrum qilishidan qo'rqaman. Sahobalar uning betobligida yo'qlab borganlarida shunday dedilar: xotirjam bo'ling, siz ham o'tib ketgan oliyjanob sahobalar bilan uchrashmoqchisiz. U kishi buni eshitib yig'lab yubordi. Yana dedi: meni o'limdan qo'rqib yig'layapti deb o'ylamanglar. Men shuning uchun yig'ladimki, sizlar men bilan birodar hisoblagan sahobalarning maqom martabasi o'ta baland. Bilmayman, men ularning birodari bo'lishga haqlimanmi yoki yo'qmi? Oldin o'tib ketgan sahobalar biz foydalanayotgan dunyoviy mol-mulkdan foydalanmadilar. U zotning Alloh taoladan qo'rqishi
va taqvo maqomi shunday ediki, o'zini nihoyatda zaif tushunar edi. O'limdan keyin Alloh taolo rozi bo'ladimi yoki yo'qmi deb qo'rqib, Alloh taolo rozi bo'lsin deb duo qilar edi. U zotning din uchun qurbonliklari va qilgan xizmatlari boshqalardan kamroq emas edi. Hazrat Ali roziyallohu taolo anhu o'z xalifalik davrlarida u zotning janoza namozini o'qib, u haqda tarixiy so'zlarni aytganlar. Bu so'zlardan Hazrat Xabobning maqom martabasi oshkor bo'ladi. Hazrat Ali roziyallohu taolo anhu shunday dedilar: Alloh taolo Xabobga rahm qilsin. U kishi nihoyatda muhabbat va qiziqish bilan islomni qabul qildi. So'ngra hijrat qilib bir mujohiddek hayot kechirdi. U zot nihoyatda qattiq sinovlardan o'tib, nihoyatda sabr bardoshni ko'rsatdi. Hazrat Ali roziyallohu taolo anhu davom etib shunday dedilar: Alloh taolo solih amal qilgan shunday kishilarning ajr mukofotini zoya qilmaydi. Hazrat Xabob maqom martabasi Hazrat Umar roziyallohu taolo anhuning nazarida qanaqa edi? Bunga ham qaranglar. Bir marta Hazrat Umar roziyallohu taolo anhu Hazrat Xabobni chaqirib o'z masnadiga o'tirg'izib shunday dedilar: Xabob, siz men bilan birga bu masnadga o'tirishga loyiqsiz. Men Biloldan tashqari bu masnadga boshqa birovni o'tirishga haqli deb hisoblamayman. Hazrat Bilol ham islomning dastlabki davrida islomni qabul qilib ko'p aziyatlar cheqqan edi. Hazrat Xabob dedilar: Ey Amirul Mo'minin, shubhasiz Bilol ham haqliroqdir. Biroq haqiqat shuki, Bilolni mushriklardan qutqaradiganlar bor edi. Chunonchi Abu Bakr Siddiq roziyallohu taolo anhu uni sotib olib ozod qildilar. Ammo bu zulm va sitamdan qutqaradigan mening hech kimim yo'q edi. Bir kuni kofirlar meni ushlab olib alovga tashladilar. Bir zolim kishi mening ko'krimga oyog'ini qo'yib bosib turdi. Shu sababdan u olovdan chiqish mumkin emas edi. Mening orqam cho'g' ustida kuyib ketdi. So'ngra Hazrat Xabob roziyallohu taolo anhu o'z orqasidan libosini ko'tarib cho'g' ustida yotgani sabab kuygan izlarini ko'rsatdilar. U zotning terisi kuyib, yog'i erib, tagidan oq pardasi ko'rinib turar edi. Hazrat Xabob roziyallohu taolo anhu Badr, Xandaq va Uhud janglarida ishtirok etganlar. Biroq bundan qat'iy nazar o'lim vaqtida Alloh taolo rozi bo'ladimi yoki yo'qmi deb tashvishlanib turgan edilar. Yana bir sahobiy Muoz ibn Jabal edilar. U zot to'g'risida shunday rivoyatlar qilinadi: u tahajjud ado qiluvchi va uzun ibodat qiluvchi edi. Uning tahajjud namozi manzarasini qarindoshlari shunday tasvirlab berganlar: u zot Alloh taolo huzurida bunday deb yolvorar edilar: Ey mening Parvardigorim, hozir hamma uxlamoqda, ko'zlar orom olayapti. Ey Hayyul Qayyum Xudo, men sendan jannatni tilayman. Biroq men amallarimda ozgina sustman va olovdan uzoqqa qochishda kuchsiz va zaifman. Bilaman, jahannam olovi ham bor. Undan saqlanish uchun yaxshiliklar qilishga to'g'ri keladi. Men bu ishda nihoyatda ojizman. Ey Alloh, sen o'z huzuringdan menga hidoyat ato etgin. Bu hidoyat menga qiyomat kuni ham nasib bo'lsin. U kuni sen o'z va'dangga xilof ish tutmaysan. Bu sahoba Alloh taolo yo'lida ko'p xayr ehson qilar edi. Shu sababdan ba'zida qarzdor ham bo'lib qolar edi. Hazrat Ka'b ibn Malikning o'g'li Hazrat Muoz haqida shunday deydi: Alloh taolaning Hazrat Muoz bilan muomalasi nihoyatda ajoyib edi. U nihoyatda kelishgan, saxiy edi.
aksar duolari ijobat bo'lar edi. U zot Alloh taoladan so'ragan narsalarini Alloh taolo ato etar edi. Alloh taolaning u zot bilan munosabati o'zgacha edi. Qarzdor bo'lganlarida Alloh taolo qarzini uzish sharoitlarini ham yaratib berar edi. Alloh taolo u zotga nihoyatda ajoyib fahm farosat ato etgan edi. Sahobalarning Alloh taolaga bo'lgan muhabbati sababli payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni ham sevar edilar yoki Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga nisbatan bo'lgan muhabbat sababli Alloh taolaga ham nisbatan muhabbat paydo bo'lgan edi. Zero u zot sallallohu alayhi vasallamdagi ilohiy quvvat Alloh taolaga nisbatan muhabbat idrokini u zotlarda shakllantirgan edi. Yuqorida zikr qilinganidek payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ilohiy quvvatlari ularda bir inqilob paydo qilgan. Aks holda ishq va muhabbatning mazkur dostonlari hech qachon bitilmas edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Alloh taolaga nisbatan bo'lgan muhabbati bemisl edi. Hazrat Masih Maud alayhissalom ham buni zikr qilganlar. Chunonchi Shamos ibn Usmon to'g'risida tarixda bir voqea saqlangan. Bu voqea uning payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nisbatan bo'lgan muhabbatiga bir misol bo'ldi. Shuningdek, islom uchun qurbonlikning eng oliy me'yorlarini qoyim qilishga ham misol bo'lgan. Uhud jangida Hazrat Talha radhiyallohu ta'ala anhuning ishq va muhabbat dostoni uchraydi. U zot radhiyallohu ta'ala anhu o'z qo'lini payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning muborak chehralari oldiga to'sib turdi, toki hech bir o'q u zot sallallohu alayhi vasallamga tegmasin. Bu jangda Hazrat Shamos radhiyallohu ta'ala anhu ham katta rol o'ynaganlar. Hazrat Shamos radhiyallohu ta'ala anhu payg'ambar sallallohu alayhi vasallam oldida turib har bir hujumni to'sdilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Shamos radhiyallohu anhu to'g'risida shunday dedilar: agar men Shamosni biror narsaga o'xshatmoqchi bo'lsam, uni qalqonga o'xshatar edim. U Uhud maydonida men uchun qalqon bo'lgan edi. U mening oldimdan ham, ortimdan ham, o'ng tomonimdan ham, chap tomonimdan ham meni qo'riqlab, oxirgi nafasigacha jang qilib turdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dedilar: men qaysi tomonga qarasam ham Shamos nihoyatda botirlik bilan jang qilayotgani ko'zimga tashlandi. Dushman payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga hujum qilishga muvaffaq bo'lib, u zot sallallohu alayhi vasallam hushsiz yiqilib tushganlarida ham Shamos radhiyallohu ta'ala anhu qalqon bo'lib turdilar. Hattoki o'zi qattiq yaralandi. Xuddi shu ahvolda u Madinaga olib kelindi. Hazrat Ummu Salma dedilar: u mening amakimning o'g'lidir. Men unga yaqin qarindoshman. Shuning uchun uning muolajasi va unga qarab turish mening uyimda bo'lishi kerak. Biroq yaralarining og'irligi sabab bir ikki kundan so'ng vafot etdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Shamosni ham boshqa shahidlar singari uning o'z kiyimlarida dafn etib qo'yinglar dedilar. Yana bir sahobiy Said ibn Zayd edi. Bu zot radhiyallohu anhu Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhuning pochasi edi. Bu zot islomni qabul qilgani sabab Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu uni urish uchun qo'l ko'targanlarida zavjasi, ya'ni Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhuning singlisi oraga tushib jarohatlangan edi. Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu bu voqeadan ta'sirlanib islomni qabul qilishga e'tibor qaratgan edilar. Hazrat Said radhiyallohu ta'ala anhuning behojatmandligi va Alloh taoladan qo'rqish me'yori to'g'risida bir voqea uchraydi. U zotning bir oz ekin maydoni bo'lib, u orqali kun kechirar edilar. Bir ayol kishining ekin maydoni ham u zot radhiyallohu ta'ala anhuning ekin maydoni bilan yonma-yon edi.
u ayol bu ekin maydoni ham meniki deb da'vo qildi. Hazrat Said roziyallohu taolo anhu dedilar, sudlashishning hojati yo'q. O'zining ekin maydonini unga topshirib qo'ydilar. Yana shunday dedi, men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan kimda kim nohaq yo'l bilan birovning bir qarich yerini ham egallab olgan bo'lsa, u qiyomat kuni 7 qavat yerning og'irligini ko'tarishiga to'g'ri keladi deganlarini eshitganman. Shuning uchun bu aybni o'zimga olmoqchi emasman. Sudlashishni ham xohlamayman. Zero odamlar bu kishi bir ayol kishining yerini tortib olgan va oshkor bo'lgani uchun qaytib beryapti deb aytmasanlar. Bu aybdan xoli bo'lish uchun sudlashmadilar. Nihoyatda duo qiluvchi zot edilar. Ayol kishi uchun ham shunday deb duo qildilar. Agar bu ayol mazlum bo'lmay zolim bo'lsa, Alloh taolo uni so'roqqa tutsin va oqibati yomon bo'lsin. Chunonchi ko'rganlar aytishadi, mazkur ayol ko'r bo'lib halok bo'ldi va boshqalar uchun saboq bo'ldi. Haq gapni gapirishda birovdan qo'rqmaslik sahobalarning odati edi. Hazrat Said ibn Zayd to'g'risida yana bir rivoyat qilinadi. Kufa shahridagi jome masjidida bir kuni Amir Muaviya tomonidan tayinlangan hokim o'tirgan edi. Hazrat Said roziyallohu taolo anhu u yerga tashrif buyurganlarida hokim nihoyatda hurmat ehtirom bilan kutib olib, o'z yonidan joy berdi. Shu asnoda u yerga kufalik bir kishi kelib, Hazrat Ali roziyallohu taolo anhuni yomonlay boshladi. Hazrat Said roziyallohu taolo anhu qattiq achchiqlandi. Hokim o'tiribdi, indamayin deb indamay qo'ymadi. Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan Abu Bakr, Umar, Usmon, Ali, Talha, Zubayr ibn Avam, Sa'd va Abdurrahman ibn Auf jannatda bo'ladilar deb eshitganman dedilar. Yana dedilar, o'ninchisi ham bor, biroq men uning nomini tilga olmayman. Uning nomi takror so'ralganda dedilar, u men Said ibn Zaydman. U zot roziyallohu taolo anhudan eng katta sudxo'rlik, ya'ni harom narsa musulmonning nomusiga tajovuz qilishdir degan hadis ham naql qilinadi. Bugun bu narsani musulmonlar unutib yuborganlar. Bugun katta miqyosdan tortib kichik ishlarda musulmonning nomusiga o'z manfaatlari uchun tajovuz qilishini kuzatamiz. Yana bir sahoba Hazrat Suhayb ibn Sanon Rumi to'g'risida shunday voqea uchraydi. Alloh taolaning izni bilan musulmonlarga hijrat qilishga ruxsat berilganda Hazrat Suhayb ham hijrat qilishga iroda qildilar. U zot qul sifatida kelib, keyin ozodlikka chiqdilar. So'ngra tijorat bilan shug'ullana boshladilar. Natijada asta-sekin rivojlanib, badavlat savdogar bo'ldi. Hijrat qilib ketayotganlarida Makkaliklar, siz bir nachor qul sifatida shahrimizga kelgan edingiz. Bu yerdan topgan mol davlatingizni olib ketishga yo'l qo'ymaymiz dedilar. U zot roziyallohu taolo anhu dedi, mayli, o'z mol davlatimni qoldiraman. Shunda ko'chishga ruxsat berasizlarmi? Nima bo'lganda ham u zot o'zlarining yarim mol mulkini makkaliklarga topshirib, hijrat rejasini tuzdilar. O'z oilasi bilan Madinaga ketayotganlarida ba'zi Qurayshiylar u zotning orqasidan tushdilar. Hazrat Suhayb nihoyatda botir inson va mahir mergan edi. Kofirlarni ko'rib, o'z o'qdonidan barcha o'qlarni chiqarib yerga yoyib ularga dedi, ey Qurayshiylar, sizlar bilasizlar, men nihoyatda mahir merganman. Mening oxirgi o'qim tugamaguncha sizlar menga yaqinlasha olmaysizlar. Undan keyin mening qilichim bor. Men bilan jang qilishingizga to'g'ri keladi. Yaxshirog'i shuki, sizlar menga tinch ketishimga imkon beringlar. Buning evaziga
falon joyga qoldirilgan mol mulkimni ham olinglar. Chunonchi u zot roziyallohu taolo anhu nihoyatda hikmat bilan o'z mol mulkini qurbonlikka berib, o'z oilasini ham saqlagan holda o'zi birgalikda Madinaga eson omon yetib oldilar. Hazrat Suhayb roziyallohu taolo anhu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning huzurida hozir bo'lib, qanday qilib o'z to'liq mol davlatini berib, jon va iymonini saqlab u yerga yetib kelganini aytib berganda, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: bu savdo zararli emas, siz nihoyatda yaxshi savdo qildingiz. Har bir sahobaning o'ziga xos uslubi bor. Bir marta Hazrat Umar roziyallohu taolo anhu Hazrat Suhaybga dedilar: siz odamlarga ko'p taom tarqatasiz, bu isrofgarchilik bo'lmasin deb qo'rqaman. Hazrat Suhayb roziyallohu taolo anhu dedilar: men taom tarqataman, bu ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bir farmonlariga muvofiqdir. U zot sallallohu alayhi vasallam shunday nasihat qilgan edilar: sizlardan yaxshi kishilar odamlarga taom tarqatadigan va salomni yoyadigan kishilardir. Ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu deb aytishni yaxshilik va yaxshi kishilarning belgisi deb aytganlar. U zot radhiyallohu anhu deydilar: Madinada payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan bu nasihatni eshitganimdan so'ng bunga qattiq amal qila boshladim. Men isrofgarchilik qilmay, o'rinli xayr ehson qilar edim. Hazrat Suhayb radhiyallohu ta'ala anhuning maqom martabasi Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhuning nazarida nihoyatda yuqori edi. Chunonchi Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu o'zlarining janoza namozini Hazrat Suhayb o'qishini va keyingi xalifa saylangunga qadar imomlik qilishga vasiyat qildilar. Hazrat Usama radhiyallohu ta'ala anhu Hazrat Zaydning o'g'li bo'lib, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ozod qilingan quli edi. Hazrat Usama payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning o'z sevgilarini izhor etgan baxtli kishilardan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni juda yaxshi ko'rar edilar. Hazrat Usama o'zlari shunday deb xabar qiladilar: payg'ambar sallallohu alayhi vasallam meni va Hazrat Husayn radhiyallohu ta'ala anhu qavmisni o'zlarining ikkala soniga o'tirg'izib shunday derdilar: ey Alloh, men ikkalasini sevaman, sen ham bularni sevgin. Biroq qayerda tarbiya va din ishi bo'lsa, u yerda faqat Alloh taolaning ahkomlariginadir. Shunda bu shaxsiy muhabbat yakun topadi. Hazrat Usama payg'ambar sallallohu alayhi vasallam davrlarida yoshi kichkina bo'lib, balki u zot sallallohu alayhi vasallam vafotlari paytida 18 yashar edi. Ba'zi janglarda ham ishtirok etish imkoniga ega bo'lgan. U zot to'g'risida quyidagi voqea uchraydi. Jangda bir kofir Hazrat Usama oldiga kelganida darhol kalima keltirdi. Biroq u zot radhiyallohu ta'ala anhu bu kofir o'limdan qo'rqib kalima keltirmoqda deb qatl etib qo'ydi. Hazrat Usama deydilar: men bu voqeani payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlariga bayon qilib berganimda, u zot sallallohu alayhi vasallam: sen u kishini kalima keltirganidan so'ng ham qatl etdingmi? dedilar. Men ya Rasululloh, u faqat qutulish uchun kalima keltirgan edi dedim. U zot sallallohu alayhi vasallam dedilar: sen uning qalbini yorib ko'rganmasan. Yana dedilar: sen uning kalima keltirganiga qaramay o'ldirib qo'ydingmi? Hazrat Usama deydilar: payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu jumlani shu qadar takrorladilarki, men koshki edi, men bugundan oldin musulmon bo'lmaganimda edi deb istadim. Hazrat Usama radhiyallohu ta'ala anhu deydilar: men kelajakda la ilaha illallohni o'qiydigan biror kishini qatl etmayman deb ahd qildim. Koshki bu gaplarni bugungi musulmonlar ham tushunsaydi.
islom nomi bilan ular begonalarga zulm qilmoqdalar. Bu bir yoqda tursin, o'zaro ham musulmonni o'ldirmoqda. Suriyada urush bo'lmoqda. U haqda bu urush boshlangandan beri bir necha yillar mobaynida 100 minglab kishilar u yerda qirib tashlangan deb taxmin qilinadi. Musulmonlarni o'ldirganlar, kalima keltirgan guruhlar ikkinchi guruhni o'ldirmoqda yoki kalima nomi bilan o'ldirmoqdalar. Yamanda kalima keltirgan o'ldirilmoqda va boshqa zulm-u sitim, qiynoqlarga duch kelishmoqda. Alloh taolo musulmonlarga ham aql ato etsin. Ular sahobalarga va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga nisbatan muhabbatning quruq naralarini tortmay, ularning amallariga muvofiq amal qiluvchi bo'lsinlar. Darhaqiqat bu kishilar islom nomi bilan o'z manfaatlarini qondirmoqdalar. Islomning alifbosini ham, ta'limini ham bilmaydilar. Ular o'z ustunligini ko'rsatishga harakat qilmoqdalar. Og'izdan Alloh taolaning nomini tilga olishadi, ammo ichidan faqat shaxsiy manfaatlarni ko'zlamoqdalar. Alloh taolo bu davrda haqiqiy taqvoni paydo qilish uchun Hazrat Masih Maud alayhissalomni yuborgan. Bu musulmonlar u zot alayhissalomni qabul qilmaguncha tuzala olmaydilar. Bularning ahvolini ko'rib biz Alloh taolaga shukr qilishimiz kerak. Zero u bizga bu davrda yuborgan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning haqqoniy quliga iymon keltirish imkonini berdi. U zot alayhissalom bizga sahobalarning maqom martabasi to'g'risida aytib berib, ularga ergashishga nasihat qildilar. Sahobalarning har qanday namunalarini bayon qilib, bu namunalar sizlar uchun ibrat bo'lishi va sizlar bularga ergashishlaringiz kerak dedilar. Demak, faqat ana shu yo'l orqali u zot alayhissalomning gaplarini tushunib, ularga amal qilishga harakat qilganimizda biz haqiqiy musulmon bo'la olamiz. U zot alayhissalom bir joyda shunday deydilar: darhaqiqat inson o'z xohishlari va istaklaridan ajralib, Alloh taolo huzuriga kelmaguncha u hech narsaga erishmay, balki o'ziga ziyon keltiradi. Biroq u barcha nafsoniy xohish istaklardan ayrilib, bo'sh qo'llar va pokiza qalb bilan Alloh taolo huzuriga kelib qolganda, Alloh taolo unga ato etadi hamda Alloh taolo unga yordam beradi. Ammo shart shuki, inson o'lim uchun tayyor bo'lsin. Uning yo'lida xorlik va o'limdan qo'rqmaydigan bo'lib qolsin. U zot alayhissalom yana deydilar: qaranglar, dunyo bir foniy narsadir. Biroq uning rohati ham uni Alloh taolo uchun tark etadigan kishilarga ato etiladi. Sahobalar voqealarida biz guvoh bo'ldikki, ular bu dunyoni Alloh taolo uchun tark etganlarida Alloh taolo ularga ko'proq ato etdi. Biroq shunda ham ular o'z oqibatlari borasida tashvishlanar edilar. Alloh taolo ularga ato etganiga qaramay, ular butunlay Alloh taolaniki bo'lib qolgan edilar. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: kimda kim Alloh taolaga muqarrab bo'lsa, Alloh taolo dunyoda unga maqom martaba ato etadi. Ana shu maqom martaba dunyo parast kishilar qandaydir xitob yoki bironta joyda hurmat ehtirom yoxud saroydan masnadlar topilishi uchun va masnadga o'tiradigan kishilar ro'yxatiga qo'shilish uchun intiladigan maqom martabadir. Qisqasi, dunyodagi barcha hurmat ehtiromlar unga ato etiladi va Alloh taolo uchun barcha narsalarni tark etish hamda yo'qotishga tayyor bo'lgan, balki tark etib qo'ygan kishilarning buyuqligi va hurmat ehtiromi har bir qalbda solinadi. Xullas, Alloh taolo uchun yo'qotgan kishilarga barchasi ato etiladi. Ular Alloh taolaning yo'lida bergan narsalaridan bir necha marotaba ko'prog'ini topmagunga qadar o'lmaydilar. Alloh taolo hech kimdan qarzdor bo'lib qolmaydi.
Amma afsus ke bu gaplarni tan oladigan va bu haqiqatdan xabar topadigan kishilar nihoyatda oz. Alloh taolo bizga kuch quvvat bersinki, biz bu gaplarga amal qilgan holda Alloh taolo va uning payg'ambari sallallohu alayhi vasallamga haqiqiy ergashuvchi va u zotning ahkomlariga bo'ysunguvchi bo'laylik. Namozlardan so'ng men bir hozir janoza namozini o'qitaman. Bu janoza Angliya jamoati amirining noibi hamda markaziy mol mulk bo'limining rahbari Chaudhary Nosir Ahmadning zavjasi Amtul Majid sohibanikidir. U 2018-yilning 9-noyabr kuni vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. Marhuma Hazrat Masih Maud alayhissalomning sahobasi Mavlaviy Abdullah Sanouri sahibning evarasi edi. Turmushga chiqqandan so'ng 1978-yildan beri Fazl masjidiga yaqin joyda istiqomat qildi. Namoz va ro'zaga rioya qilar edi. Chandalarni muntazam berar edi. Ochiq yuzli, mehmon do'st, soliha va ixlosli ayol edi. Barchaning dard alamlarini bo'lishar edi. Xilofat bilan o'ta mustahkam aloqasi mavjud bo'lib, farzandlariga ham mustahkam aloqada bo'lish hamda namozga rioya qilishni nasihat qilar edi. Farzandlarini yaxshi tarbiyalashga harakat qildi. Shuningdek, mahalladagi yosh bolalarga Qur'oni Karimni o'qitishga imkon topgan. Angliyadagi Lajnai Muallahda xalqqa xizmat va mehmondorchilik bo'limlarida hamda Angliyadagi Jalsa Solonada mehmondorchilik bo'limi rahbari sifatida xizmat qilish imkoniga ega bo'lgan. Marhuma o'z orqasida turmush o'rtog'i Chaudhary Nosir sohib va 4 qizni qoldirgan. Angliyadagi Lajnai Muallahning sobiq prezidenti Shamoila Nogi sohiba hamda hozirgi prezident ikkalasi u haqda shunday yozdi. Nihoyatda muhabbat qiladigan ayol edi. Har bir uchrashadigan kishi uning xolis muhabbatini sezar edi. Jalsa Solonada uzoq muddat mehmondorchilik bo'limining rahbari sifatida xizmat qildi. Bu vazifani nihoyatda ixlos va mehnat bilan bajardi. Mehmondorchilik kotibasi sifatida ham ishlagan va bu ishni ham nihoyatda xoqsorlik bilan amalga oshirgan. Alloh taolo marhumaning darajalarini yuksaltirsin. Uning yaxshiliklari farzandlarida ham davom etsin. Men aytib o'tganimdek, namozlardan keyin hozir janozani o'qitaman. Men tashqariga chiqib janozani o'qitaman. Sizlar shu yerda saflarni to'g'rilab olinglar. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد